Assalomu alaykum barcha barchaga. Biz mana 8-chi kuni koronavirus bo'ldik. Lekin og'irligimiz tushmasin. Shularga ortiqcha shularga ano yuk bo'lmaylik deb uyda lecheniyasini topib, yo'lini qilib, o'zimiz mana davolanib o'tiruvdik. Sog'liq saqlash Vazirligi qatga qarayotdi bilmadim. Mana skoraga telefon qilib yotibmiz. It bitki buyuryotibdi. Call centerga tushdingiz deydi. Isiz deydi. 11:05 ga telefon qiling deydi. 11:05 ga telefon qilsak 10:03 ga yana qiling deydi. Unisi bunga qiling deydi, bunisi bunga qiling deydi. Keyin oxiri 103 ga qiling deydi, lekin skora kelmaydi. O'lsang o'laver ekan. Mana tinmay qilib yotibmiz, lekin hech ham tushganimiz yo'q. Ko'tarmaydi, o'lsa o'lib ketaver ekan. Endi koronavirus bo'ldingmi, nima bo'lding? O'lasanmi, qolasanmi, farqi yo'q ekan. Davlat qatga qarayotdi, bunaqa sog'liq saqlash vazirligi qatga qarayotdi. Keyin yana bir narsani aytib o'tay. Anaqa test borib topshirib yurmanglar. Topshirsanglar ana burundan tomog'idan topshiringlar, aniq javob chiqargan koronavirusdan. Chunki biz borib testga topshirganimizda testda bizda chiqmadi. Qaytanga 350 mingdan 700 ming pulingizni ketkazar ekansizlar, biz ikki kishi borib topshiruvdik, chiqmadi. Oxiri keyin amallab topdik, uni ham har joyda emas ekan. Olib tashlagan ko'p joylardan. Xullas kim qanaqa kunni ko'ryapti, kim qanaqa kunni kechiryapti bilmadimmi, juda ko'plarni eshitdim. Hatto qarmam kasal bo'libdi, ko'plar bo'yotgan ekan, dardingizga shifo bersin hammani. Alloh hammamizga sabr bersin, sog' bo'linglar, kasal bo'lmanglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xullas, mani gapim shu, karantinga rioya qilinglar, iloji boricha ko'chaga chiqmanglar. Chiqsanglar ham maska, perchatka, ito o'sha ham ehtiyoj, zarurat bo'lsa chiqinglar. Mana xullas dorilarni olib o'zimiz davolanib yotganimizda 8-chi kuni juda ham mazam qochyapti. Eplab bo'lmayapti, o'zim boshqara olmayapman. Alloh hammamizga sabr bersin, kuch-quvvat bersin. Mana bunaqangi skorida 100 ano xo'ja kursinga o'tirganlarga insof bersin.